tergov yopiq rejimda olib borilishi to'g'risida qaror qabul qilingan. Faqat shuni baqirib yig'lashni boshladi. Mani ko'rishlar. Men poraxo'rmasman, o'g'lim poraxo'rmasman deb baqirdilar. Bizga hokimda orqasidan poylakon, boshqa davlat organlari orqasidan poylakon odamlar kerak emas. Bo'ldi, zamon tugadi. Qanday qilib deyapti? Men shuncha yaxshilik qilgan odamga ularni orqalaridan kuzatuv qilishim mumkin, oilalarini kuzatuv qilishim mumkin. Ixtiyor Abdullayevning qisqa muddat ishlab, uzoq muddatga qamalib ketishi ko'pgina savollarni tug'diradi. Men birinchi odamlar ishtirokda. Qo'ldan kelmasa vallomatini ham ishdan olaman. Tipik chekist. Ukammi? 2 sutkadan ortiq umuman yerga o'tirishga ruxsat berishdi. Ko'rinib turdi, ahvollari уже cho'kkalab qolgandi. Hibsga olinishlaridan oldin qanday ani zabardasini yerga bo'lgan bo'lsa-da, bu yerda bo'lsa уже sochlari oppoq bo'lib, nima qilib shu ancha yelkalari ham siqilib, nima qilib ozib yurish ahvoli juda ham og'ir edi. Zo'rg'i kirib keldi-da oldimizga. Keyin shunaqangi to'xtam kelishdiki, ko'zlari og'ir ahvolda, chap ko'zlari уже umuman ko'rmayapti deyishdi. O'ng ko'zlari 1 metr masofadan odamlarni asosan ovozidan tanib muloqot qilyaptilar deyishdi. Keyin shu zudlik bilan operatsiya qilish kerak deyishdi. Keyin shu aniqlanish bo'yicha shu hibsxonaga shu noma'lum shaxslar kelgan deyishdi. Hozir vaziyat ancha og'irligini aytishdi. Bilmayman endi qaysi službadan kelishgan, qanaqa shaxslar bu. Shu hibsxonani bitta polnusi egallab, shu polnusi kontrol qilinayotganligi haqida xabar topdi. Ya'ni bu degani bu dadamni shu operatsiya qilishga qarshilik bo'ldi polnusi. Shu hibsxonaning boshlig'i ham shish qanaqangi yordam qo'limdan kelmaydi dedi. To'g'ri tushuning dedi. Mendan yuqori turuvchi tashkilotlar bor dedi. Aslanda keyin bilishimcha shu ko'zlaridan tashqari tizza bo'g'imlaridan pastki qismlari og'rig'idan qattiq shikoyat qilayotganlarini bildim. Bu og'riqlarni vujudga kelishining asosiy sababi shu 2018-yilda boshlangan tergov davomida shu oyoqlariga bilmayman qanaqa jism bilan yetkazilgan uni qattiq shu tazyiq yetkazilganligini bildim. Ixtiyor Abdullayev Davlat xavfsizlik xizmati raisi lavozimida 2018-yil 31-yanvaridan 2019-yil 11-fevraligacha ishladi. 2019-yil sentyabrda harbiy sud uni 18 yilga ozodlikdan mahrum etdi. U jinoiy uyushma tashkil etish, mansabini suiiste'mol qilish, yirik poraxo'rlik, tovlamachilik kabi jinoyatlarda aybdor deb topildi. Birinchi bo'lib gapirgan gaplari hech esimdan chiqmaydi. Endi baribir u farzand uchun ota yig'lagani, men qorong'i edi bu narsa. Men ko'rganimda men hayratga tushib qoldim. Men uchun udar shok bo'ldi. Kirib kelishlari bilan men poraxo'r emasman deb faqat shu gapni qaytaruvdi. Faqat shuni baqirib yig'lashni boshladi. Mani ko'rishlar bilan. Men poraxo'r emasman, o'g'lim poraxo'r emasman deb baqirdilar. Nima? Odamlar meni haqimda nima deyshyapti dedi. Faqat shuni o'ylaydilar. Eldi. El yurtda oldida nima degan odam bo'ldim. Mani loyga bo'lat tashashdi. Men bu ishlarni qilmaganman-ku deb nima qilib qoldilar. Keyin davlat rahbari bundan faqatgina shu xabari yo'q deb o'ylaymanda. Ularga umuman boshqacha qilib axborot yetkazilgan. Otam uch poraxo'r qilgan, poraxo'r deb yetkazishgan, 50 dan ortiq obyektlari bor deb yetkazishgan. Aksiyalari bor davlatdan deb ko'rsatishgan. Vaholanki bu aksiyalar, bu firmalar hech qachon bizga tegishli bo'lmagan. Butun respublika bo'yicha yashovchi Abdullayev Ixtiyor ismli shaxslarni topishib, o'sha именно o'sha shaxslarni nomidagi firma obyektlarini dadamni bo'yniga qo'ymoqchi bo'lishdi. Vaholanki u shaxslarni biz tanimaymiz ham. Biz hech qachon tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanmaganmiz. Na men, na otam, na aka-ukalarim tadbirkorlik bilan shug'ullanmaganmiz. Qanaqa qilib bizda firmalarimiz yoki obyektlarimiz yoki biron bir yerlarimiz bo'lishi
mumkinligi to'g'risida o'ylash ham mumkin emas. Bu rasmiy ayblovlar. Norasmiy xabarlarda esa Abdullayev prezident va uning oilasi ortidan kuzatuv o'rnatishda ayblangani aytiladi. Matbuotga sizdirilgan xabarlarda u hatto o'z guruhi bilan davlat to'ntarishiga tayyorlangani da'vo qilinadi. Davlatimiz rahbari Shavkat Miromonovich Mirziyoyevni 2016-yilda qo'l berib ko'rishish baxtiga muyassar bo'lganman. Sababi o'sha vaqtda otam qattiq kasal bo'lib yotib qolgan bo'lganlar, ichlar degani appendicit deyiladi, appendicit qopi yorilib ketganida tezlik bilan, zudlik bilan tibbiy muolajalar qilib operatsiya qilish kerak bo'lgan. Shu inson dadamni hayotini saqlab qolib, o'zlarining mashinalarida shu shifoxonagacha olib borib, o'zlari yotqizib, tepasida turganlarida shu otamni ko'rganib borganimda ko'rib hayron qolganman. Shu odamni shunchalik mehribon degan. Aytmoqchi bo'lgan gaplari qanday qilib deyapti, men shuncha yaxshilik qilgan odamga deyapti. Men ularni orqalaridan kuzatuv qilishim mumkin, oilalarini kuzatuv qilishim mumkin deyapti. Bu men umuman bu ayblovlar mantiqqa to'g'ri kelmaydi demoqchilar. Vaziyat qanday qilib bunchalik keskinlashdi deb so'ragan vaqtimda ham o'zlari ham bunchalik tasavvur qilmaganlar. Bunchalik tus olishini vaziyatni. Sababi yetib berishlari bo'yicha ishdan olinishlaridan bir kun avval davlat rahbari qabulida bo'lgan vaqtlarida o'sha kerakli hujjatlar bo'yicha axborot berganliklarini menga aytgandilar. Axborot berganimdan keyin menga shu davlat rahbari shu qattiq g'azabda bo'lganliklarini, shu mendan sandan bunaqa narsani kutmagandim deb aytganliklarini aytgandilar menga. Nimagaligini so'ramaganmisiz desam, so'ramaganman. Sababi boshqa narsaga jahllar chiqqan bo'lsa kerak. Ertasi kuni kayfiyatlari yaxshi bo'lgan paytlarda o'zlari aytadilar, "Mamnun joyda xato qilsan" deb menga tushuntiradilar. Shunda men vaziyatni ochiqlab tushuntirib berardim. Shunaqa vaziyatda bo'lardi. Lekin bu holatda bo'lsa, meni shunday urishdilar, indamadim, indamasdan chiqdim, ketdim. Ertaga yaxshi bo'lib qolar vaziyat deb ketdim, lekin ertasi kuni menga shu ishdan ketish bo'yicha ariza olishdi deb aytdilar. Oilasiga ko'ra Ixtiyor Abdullayev barcha ayblovlarni birma-bir rad etuvchi 27 betlik xatini qamoqdan prezidentga yo'llashga uringan. Buning ortidan u kasserga tashlangani iddao qilinadi. Bu xatning bir parchasini BBC ham o'qidi. Buyuk Alloh guvoh, men sizga xiyonat qilganim yo'q. Ota-onam 80 dan oshdi, sog'ligim yomonlashgan, chap ko'zim ko'rmayapti. Bizlarga rahim shafqat qiling. Iltimos o'tinib kechirim so'rayman. Ishonchingizni oqlay olmadim. Meni kechiring. Davlat idoralaridagi 33 yil xizmat davrida umrim o'tdi. Ota-onam xizmatini qila olmadim. Sizdan o'tinib iltijo qilaman. Menga rahim qiling. Ota-onamni qarib qolganlarida xizmatlarini qilib, duolarni olishimga imkon bering. Ushbu murojaatimni sizga yetib borishiga to'sqinlik qilganlarning barchasini buyuk Allohga soldim. Umidi ariza yozganmiz, murojaat qilganmiz, murojaatlarimiz birontasi, masalan, uchun kerakli odamlarga, davlat rahbariga yetib bormagan. Bu yetib bormagandan keyin dadam mana 2 yil davomida o'tirib har bitta holat bo'yicha tergov davomida bo'lgan holatlar bo'yicha, adolatsizliklar bo'yicha o'zlari 27 varoqli shu maktub yozganlar. Shu murojaatni dadam bizaga uje chiqarishimizni so'ragan ham uje vaziyatni og'irlashganini bilish mumkin. Men bilmayman, balkim yo'lda hozir kartirda ichida hozir qiynoqqa solishayotgan bo'lishsa-chi. Tergovda qanaqa holatlar bo'lganini bizaga ma'lum, bu yerdagi hozir holat ham balki takror bo'layotgan bo'lsa-chi. Ushbu maktubda asosan dadam shu tergov vaqtida solingan qiynoqlar, keyin tergovda qatnashgan barcha guvohlarni qanday qiynoqlarga solinganliklari to'g'risida ma'lumot berganliklari, keyin bu bundan tashqari suddagi bayon etilgan barcha epizodlar bo'yicha raddiya berib kelganlar.
tergov guruhi tomonidan meni inson sifatida loyga bullash mutlaq mantiqqa to'g'ri kelmaydigan, aql bovar qilmaydigan jinoyatlarni sodir etganlikda ayblash uchun men Jahongir Igamov va boshqalarga g'ayri-insoniy qiynoqlar qo'llab, oila a'zolarimizni ta'qib qilib, tuhmat ko'rsatmalar olishdi. Jinoyat ishidagi qator hujjatlar, hatto men imzo chekkan buyruqlar, guvohlarning hatto sudda bergan ko'rsatmalari, sud majlisi bayoni va sud hukmlari qalbakilashtirildi. Menga nisbatan internetda turli bo'xtonlar tashkil etildi. Sud hukmi chiqarilgandan keyin jinoyat ishi bo'yicha o'tgan barcha guvohlar, barcha shu otamga nisbatan pokazaniya bergan shaxslar shu uyimizga kelib, tergovni aslida qanday o'tganligi haqida, sud qanday ahvolda o'tganligi haqida bizga so'zlab berishdi. Asosan otamga pokazaniya bergan shaxslarni yaqin qarindoshlari, ya'ni shu farzandlari, turmush o'rtoqlari yoki qudalari qiynoqqa solinib, shunday aql bovar qilmaydigan tuhmatlarni berishligiga sabab bo'lganini bizga kelib kechirim so'rashdi shu odamdan. Shunaqa qilishga majbur bo'ldik. Sababi bittasi kelyapti, mani o'g'limni yon ko'zimni oldida kameraga tiqib qiynashdi. Azob berib, baqir-chaqir bo'lib yordam so'ragandan keyin men uje boshqa otangni tuhmat qilishdan boshqa ilojim yo'q edi. Aziz to'g'ri uchun deb menga shunaqa murojaatlar ham bo'ldi. Yana bittasini keni xotiniga turmush o'rtog'iga o'sha narkotik moddalarini tashlab qo'yib, turmush o'rtog'i hamda o'zini onasiga nisbatan jinoyat ishi ochib, tuhmat qilishga majbur qilishgan. Otamga nisbatan. Boshqasini qo'lini sindirishgan. Yana bir xilgilarni shunday ahvolga keltirishganki, qanday qilib bir xilga shu dadam bilan birga qamalib ketgan insonlardan bir xilgilar nima bilak sohalarini kesib, o'zlari o'z joniga qasd qilish darajasigacha borishdi. Men o'zimmi, ukammi yer to'laga qo'yib 2 sutkadan ortiq kun davomida umuman yerga o'tirishga ruxsat berishmagan. Bu iddaolar borasida Davlat xavfsizlik xizmatidan izoh olish imkonsiz. Xavfsizlik xizmati ommaviy axborot vositalari savollariga odatda javob bermaydi. Ammo bu kabi iddaolar DXXga qarshi yangrashi O'zbekiston uchun odatiy holga aylangan. BBC jazoni ijro etish idoralarida mas'ul ichki ishlar vazirligiga murojaat etib, karser holati va Abdullayev salomatligi haqida so'radi. Bir narsa aytishim mumkin. Har qanday harakat faqat qonun doirasida amalga oshiriladi. Qonunni buzgan xodimlar albatta jazolanadi. Abdullayev raislik qilgan qisqa davr MXHning DXXga aylanishi hamda Facebook va YouTube bloklanishi bilan yodda qoldi. DXX tajribasida qiynoqlar, ayblovlari davom etdi. Ammo bularning barida Ixtiyor Abdullayevning qanchalar hissasi borligi noma'lum. Uyim va o'zimning xavfsizligimni prezident davlat xavfsizligi xodimlari ta'minlab, har bir buyruq va harakatim esa MXX xodimlari nazoratida bo'lib, barcha ma'lumot kuniga prezident davlat xavfsizligi xizmatiga yetkazib turilganligi sabab xato qilmaslikka, o'ta shaffof ishlashga harakat qildim. Lekin xavfsizlik xizmati sohasida bilim va tajribam yetarli bo'lmaganligi, yetarli nazorat o'rnata olmaganligim uchun xodimlar faoliyati ustidan bir qator qo'pol xatolarga yo'l qo'ydim. Buning uchun cheksiz pushaymonman. Ishonchingizni oqlay olmaganim uchun sizdan o'tinib kechirim so'rayman. O'z vaqtida MXX tergov tajribasi amalda qanday ishlashiga jurnalist Bobomurod Abdullaning sud ishi noyob misol bo'lgandi. 2017 yil 27 sentyabr kuni men ko'chadan MXX tezkor xodimlari tomonidan o'g'irlab ketildim va Gvardeyskiy qamoqxonasining podvaliga olib borildim. U yerda 3 kun davomida Milliy xavfsizlik xizmati tezkor xodimlari meni ayovsiz qiynoqlarga solishdi. 2 xodim qiynadi. Birinchisi tezkor xodim Majid Jo'rayev, ikkinchisi Qobil Muhammedov edi. O'ziga kerakli ko'rsatmalarni hammasini olib bo'lgandan keyin 3-kuni, ya'ni eng oxirgi kuni
Qobil Muhammedov meni qiynoqqa solinayotgan o'sha qiynoqxonasidan chiqib ketdi. Bitta Majid Jo'rayevning o'zi qoldi. O'sha Majid Jo'rayev mendan o'sha paytdagi bosh prokuror Ixtiyor Abdullayevga qarshi ko'rsatma berasan dedi. Bundan tashqari ichki ishlar vaziri Po'lat Bobojonovga qarshi ham ko'rsatma berasan dedi. Men nima deb beraman? Men ularni tanimaganman desam, yo'q, o'shalar ham senga ma'lumot bergan. O'shalar ham sening faoliyatingga aloqador deb berasan dedi. Men ularni umrimda ko'rmagan bo'lsam, tanimagan bo'lsam qanday beraman desam, shu mening menga axborot yetkazib turgan informatorlarim o'zlariga kelgan informatsiyani aynan bittasi Ixtiyor Abdullayevdan, ikkinchisi esa Po'lat Bobojonovdan oldi deb yozib berasan deyishdi. Va bosh tortgandan keyin yana qiynoqqa solib boshlashdi. Va men Majid Jo'rayevning o'ziga yozib berganman shuni qiynoqxonasida. Lekin keyinchalik tergov davomida jinoyat ishi materiallari ichida bu ko'rsatmamni men ko'rmadim. Negadir u yerga tikilmagan edi. Menimcha seyfga nima deydi, zaxira uchun, kelajak uchun, har ehtimolga qarshi deb menimcha shunday ko'rsatma olib qo'yilgan. Mana shu ikki shaxsga qarshi ishlatish maqsadida menimcha shu mendan shu narsa olib qo'yildi o'sha paytda. Endi Ixtiyor Abdullayevning keyinchalik DXX raisi bo'lib tayinlanishi mening ishimga yaxshi ta'sir qildimi, yomon ta'sir qildimi, uning shaxsi bilan bog'liq emas bu. Umumiy o'sha Mirziyoyev boshlagan o'sha paytdagi DXX dagi islohotlar, o'zgarishlar, kadrlarni tozalash ishlari meni ishimga ham ta'sir qildi. Ya'ni bu yerda Ixtiyor Abdullayevning shaxsiy ishtiroki yo'q deb bilaman. Chunki agar shaxsiy ishtiroki bo'lganida men DXX oxirigacha o'sha qiynoqqa meni qiynoqqa solgan ikki shaxs, ya'ni uchinchisi ham bor edi. Oybek degan bittasi, Oybek deb aytishardi, Elmurod edi uning ismi. Elmurod degan ko'zoynak taqqan operativ xodim kompyuterni shnuri bilan urardi. Bular tergovga olib chiqilgandan keyin, ya'ni Ixtiyor Abdullayev DXXni faoliyatini yaxshilashni, u yerdagi chirkin ishlarni to'xtatishni istaganida edi. Ana shu men sudda isbotlab berdim qiynoqlar qo'llanilganini, ismlarigacha aytdim, ularni jazolar edi. Lekin meni eshitishimcha sud davomida keyin ham eshitdim, birontasi jazolanmadi ularni. Bemalol erkinlikda yurishibdi. Ixtiyor Abdullayev mening esimda shu senatda chiqib turib, erk birlik vaziyatni izdan chiqarishni istayapti. Fuqarolarimiz berilayotgan erkinliklar noto'g'ri tushunib, hijob taqib yuribdi, davlat idoralarida o'qib, maktablarga ro'molda kelyapti, soqollarini o'stirib olyapti deb chiqqan odammi? To'g'risi men o'sha paytda undan kutmadim. Shunaqa islohotlar bo'layotgan paytda mana shunday bayonot berib, yana xalqaro fondlarni ham o'sha senatda chiqqan bergan bayonotida xalqaro fondlarni, xalqaro tashkilotlarni ham ayblagan. Bu eskicha fikrlaydigan, o'sha doim g'arbdan dushman keladigan, soqolli musulmonlarni vahobiy deb o'ylaydigan, ro'mol taqqan ayollarni ekstremist deb o'ylaydigan tipik chekist, tipik shu konservativ sovet ideologiyasining bir mahsuli deb bilaman bu odamni. Buyuk parvardigorim guvoh, xalqimga va uning boshida turgan sizga xiyonat qilganim yo'q. Bunday maqsadim ham bo'lmagan. Siz men va yaqinlarim uchun doim juda qadrli inson bo'lgansiz. Hozir ham, kelgusida ham xuddi shunday bo'lib qoladi. Sizdan faqat yaxshilik ko'rdik. Faqat sizga ishonib bu idoraga ishga bordim. Sizdan boshqa biron boshqa ishongan odamim ham bo'lmagan. Buni o'zingiz yaxshi bilasiz. Farzandlarim ham, ukalarim ham davlat idoralarida ishlayotgan edi. Ota uchun farzandlar taqdiri eng oliy ne'matlardan. Shu sababli menda sizga xiyonat qilishga zarracha ham sabab, maqsad ham bo'lmagan. Ixtiyor Abdullayev yiqilishiga sabab nima? DXX islohotimi yoki hukumat ichidagi siyosiy o'yinlar? Tergov davomida birinchidan tergov davomida tergovni nazorat qiluvchilar asosan Davlat xavfsizlik xizmatida oldin xizmat qilib, keyin ishdan bo'shatilgan xodimlarni qo'yishgan. Asosan o'shunday xodimlar uje otamga bo'lgan o'zini g'azabini shu tergovdan ko'rsatishgan.
Bundan kelib chiqadiki, davlat rahbariga yolg'on axborotlar berilgan. O'zbekistonda Milliy xavfsizlik xizmati yoki yangi nom bilan Davlat xavfsizlik xizmati har doim nihoyatda qudratli bir tashkilot bo'lgan. O'zbekistonda siyosiy subyektlik maqomidagi, ya'ni O'zbekistonni jismoniy to'laqonli nazorat qilish salohiyatiga ega bo'lgan 3 ta tashkilotni aytish mumkin davlat tashkilotini. Birinchisi albatta prezident devoni yoki prezident administratsiyasi. Qolgan ikkalasi bu kuch ishlatar tizimlar, ya'ni Ichki ishlar vazirligi va Milliy xavfsizlik xizmati yoki Davlat xavfsizlik xizmati. Taxminan 2005-yildan keyin O'zbekistonni to'laqonli monopoliya shaklida boshqargan kuch ishlatar tizimi aynan Milliy xavfsizlik xizmati hisoblanadi. 2016-yilda Karimov vafotidan keyin mana bu Ichki ishlar vazirligi va Milliy xavfsizlik xizmati o'rtasidagi kuch balans muvozanati biroz o'zgardi deyishimiz mumkin. Lekin bir qancha funksiyalarga ko'ra Davlat xavfsizlik xizmati har doim qudratli bo'lgan va hozir ham nihoyatda qudratli. Shuning uchun bu tashkilotning rahbarlarining oldingi va joriy rahbarlarining haqiqiy dunyo qarashi, nima ish qilayotganligi, ularning muvaffaqiyati yoki yo'l qo'yotgan jiddiy xatolari to'g'risida tahlil qilish, bahs qilish anchagina murakkab. Sababi bu tashkilot nihoyatda yopiq va uning qilayotgan yutuqlari yoki katta-katta xatolari asosan hokimiyatga, hukumat koridorlaridagina to'laqonli ma'lum deyishimiz mumkin. Shuning uchun Davlat xavfsizlik xizmatining sobiq rahbari Ixtiyor Abdullayevning haqiqiy bir portretiga chizgilar berish nihoyatda murakkab. Uning ustiga Ixtiyor Abdullayev nihoyatda qisqa bir muddat bu muassasa, ya'ni Davlat xavfsizlik xizmatining raisi bo'ldi. Ya'ni 2018-yil yanvaridan 2019-yil fevralgacha, ya'ni 1 yil 11 kun faqatgina rahbarlik qildi. Mana shu muddatda qanday bir O'zbekiston konstitutsiyasi yoki O'zbekiston huquqiy davlatchiligi nuqtai nazaridan yoki xavfsizlik manfaatlari nuqtai nazaridan qanday bir jiddiy muvaffaqiyatli ishlarni amalga oshirdi yoki jiddiy bir xatolarga yo'l qo'ydi, bu haqda bahs qilish nihoyatda qiyin, chunki u shaxsning qilgan ishlari to'g'risidagi ma'lumotlar tashqarida, ya'ni mutlaq yo'q deyishimiz mumkin. Bir narsaga e'tibor berish kerak. O'zbekistonda 16-yilda oliy hokimiyat almashganidan keyin nihoyatda kam sonli yuqori martabadagi shaxslar qamaldi yoki hokimiyatdan quvildi deyishimiz mumkin. Bu o'sha Milliy xavfsizlik xizmati Rustam Inoyatovning asosan 3 ta o'rinbosari, birinchi o'rinbosari va yana qolgan o'sha Sharifxo'jayevlar, aka-uka Sharifxo'jayevlar va O'zbekistonning bosh prokurori va jumladan mana Ixtiyor Abdullayev. Ya'ni tasavvurlar shuni ko'rsatadiki, bu shaxslar qisman yoki to'laqonli korrupsiyada ayblansa-da, korrupsiya bilan birgalikda yoki korrupsiyadan tashqari bir holatda ularning siyosiy moyilligiga, ya'niki siyosiy sodiqligiga yoki yangi hokimiyatga bo'lgan qo'llab-quvvatlovga oliy hokimiyatda shubhalar paydo bo'lgan yoki oldindan shakllanib kelgan shubhalar ularning qamalishiga yoki hokimiyatdan quvilishiga sababchi bo'lgan va qamalishiga turtki bergan deyishimiz mumkin. Lekin Ixtiyor Abdullayevning qamalishi zamirida aynan qanday siyosiy yoki huquqiy sabablar yotadi degan savolga, bu savollarga mutlaq javoblar fuqarolik jamiyatida, tashqi dunyoda mavjud emas. Bir qancha shaxslarda ba'zi bir tasavvurlar borki, umuman O'zbekiston fuqarolik jamiyatida, tashqi kuzatuvchilarda shunday bir tasavvurlar borki, O'zbekistonda, umuman dunyoda hokimiyat almashinayotgan paytida bu kuchli bir zo'riqishlar paydo bo'ladi va mana shu zo'riqishlar davrida u yoki bu shaxsga, qudratli bir shaxslarga bo'lgan ishonch to'laqonli o'zini oqlamagan holatda ular o'sha raqobatdagi guruhlar tomonidan, o'sha hokimiyat ulushi uchun kurashayotgan u yoki bu guruh tomonidan u shaxslarga nisbatan har xil pistirmalar yoki har xil provokatsiyalar amalga oshirgan bo'lishi mumkin degan fikrlar ham mavjud. Agar e'tibor berilsa, Ixtiyor Abdullayev to'g'risidagi ma'lumotlarda uning qudratli bir komandasi, guruhi borligi bilinmaydi. Ya'ni bunday bir ma'lumotlar mavjud emas. Yaqinda Ixtiyor Abdullayevning otasi
mustaqil blogerlarga, jurnalistlarga yozilgan o'sha murojaat videosi ham chiqdiki, agar u videoga e'tibor beriladigan bo'lsa, bu oilaning, bu shaxsning umumiy qudrati, salohiyati u qadar yuqori emasligi, otasining tili bilan aytganda siyosatda u qadar katta tajribaga ega emasligini tasavvur qilish yoki his qilish mumkin. Albatta, bular taxminlar. Lekin nima bo'lganda ham Ixtiyor Abdullayevning mana shunday qisqa muddat ishlab, uzoq muddatga qamalib ketishi ko'pgina savollarni tug'diradi, lekin hozircha ko'pchilik qatori menda ham bu savollarga to'laqonli ishonchli javob mavjud emas. Ixtiyor Abdullayevning oilasi uning prezidentga yo'llagan xati manzilga yetib borsa va ish qayta ko'rinsa, natija boshqacha bo'lishiga ishonadi. Ko'chaga chiqqanda begona odamlar ham gaplashadi. Shunda men bironta odamni ish ko'rdim. Bizaga otamga pochta berish degan narsa yo'q bizaga. Mahrum qilinganmiz. Pochta berish, oldilariga kirish, telefon orqali suhbatlashish, korotkie, длительный degan uchrashuv degan narsalar bor. Ulardan ham bizani mahrum qilishgan. Sababini ham bilmaymiz. Prezidentdan men so'rayman. Shu komissiya tuzib, komissiyada ismini boshlig'i, DXN boshlig'i, bosh prokuror, keyin EVDN boshlig'i, keyin maslahatchi Xudoy berganib, keyin yana o'sha o'ziga ishongan, prezident o'ziga ishongan odamlardan komissiya tuzib, Ixtiyor bilan birga shu tergovni oborganini, sudga oborganini tekshirsa, adolat bas nima bo'ladi-da?